Alaykum hurmatli tadbirkorlar, mana sizlar bilan muntazam tarzda uchrashuvlar olib boryapmiz. Bugun ham sizlar bilan uchrashuvimiz bor. Kimda qanaqa masalasi bo'lsa, taklif bo'lsa, kredit bo'yicha, foiz bo'yicha boshqa masalalar bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Marhamat. Kimda masala bor? Menda. Keling. Assalomu alaykum. Ibudullar Muhammad Davlat mahallasidan. Bizning oilaviy korxonamiz bor. Ibudullar nechizi quruq meva qadoqlash. Shu quruq meva xalqdan yig'ib olib, qadoqlash, ya'ni qayta ishlab chetga yuboramiz-da. O'shani aylama mablag'iga bizga 100 million so'm kredit beramiz, yordam, moddiy yordam. O'sha masala. Kredit olmoqchiman. Aylama mablag'i. Moddiy yordam emas, kredit olmoqchiman. Nechta ishchi o'tmayapti? Nechta ishchi ishlayapti? 5 kishi ishlayapti hozirda, qadoqlashda. Quruq mevani quritish uchun ketayotgan. Yana nechtaga ko'paytirmoqchisiz? Yana iloji boricha endi shu ko'zamiz 7-8 uzoq o'rtagacha bu rejalashtirganmiz. Yaxshi. Sizlarda 312-sonli qarorga asosan 100 million so'mgacha kredit beryapmiz. Bu zalogsiz bo'ladi. Xohlasangiz agar sizga mana shunaqa kreditimizdan qilib beramiz. Faqat siz sizlarga kerakli hujjatlarni taqdim etsangiz agar tez orada sizga mana shu 312-sonli qarorga asosan 22% dan qilib beramiz.